Hop, shunga o'xshash solihlikni manfaatlari har tarafdan. Mana insonni solih deyapmiz. Qilingan ishni ham solih deyapmiz. To'g'rimi? Yana solihlik to'g'risidagi hadis oyatlardan gapiradigan bo'lsak, Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytadilarki, خَيْرُ مَتَعُ الدُّنْيَا الزَّوْجَةُ الصَّالِحَةُ Bu dünyanın en yakşı matası saliha, cüftü halal. Başka bir hadiste ayetlediler ki مِنْ سَعَادَةِ الْمَرْءِ الزَّوْجُ الصَّالِحِ وَالْمَسْكَنُ الصَّالِحِ وَالْجَارُ الصَّالِحِ İnsanın bu dünyadaki saadeti alomatlaridan, saodatini ta'minlovchi omillardan bittasi solih jufti halol. Solih turar joy, solih qo'shni. Demak, umid bilan nikohlanib, bir yostiqqa bosh qo'yib yashayotgan jufti haloli er bo'lsin, ayol bo'lsin, ahli solih bo'lsa, dindor bo'lsa, halol pok bo'lsa, harom xarishdan uzoq bo'lsa, demak, ana shuni o'zi erga xotin, xotinga er, demak bu dunyoning saodati hisoblanar ekan. Haqiqatan, agar er xotinning orasida ahli solihlik bo'lmasa, nomuvofiqlik bo'lsa, urush janjal bo'lsa, u xonadan jahannamga aylanadi, qoladi. Chunki har zar nafas olganda ertayu kech ikkovi birga. Shuningdek maskan, maskan ham nihoyatda inson uchun kerak narsa. Inson bolasi o'zining xususiy maskanida o'zini erkin sezgan kabi boshqa hech qayerda sezolmaydi. Mehmonxona bo'lsa alohida, ijaraga o'tirgan bo'lsa yana musibat, umuman yo'q bo'lsa umuman tamom. Lekin o'zini maskani bor, halol pok, o'ziniki. Ana charchasa, xorisa, asabiylashsa, ko'chadan kelsa bemalol kirib keladi. O'zini xohlagan tarzda ovuntishga yoki boshqa qilishga harakati bor. Bola chaqasi ko'nglini ko'taradi, oldiga choy qo'yadi, boshqa bo'ladi. Ana o'sha solih maskandan saodatini topadi. Solih qo'shni ham shu. Agar hamma er xotin o'zi bir-biridan yaxshi, uylari, joylari yetarli, hammasi turibdi, qo'shnisi chatoq bo'lsa kulfatda. Hali unisini taqillatadi, hali bunisini olib qochadi, hali ig'vo gap tarqatadi. Xullas, nima? O'sha saodatni bir tarafını uçuradı, bir tarafını yaman bir kongursuz haletke aylantıradı.